Oy, shopir. Ishim, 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 mening ishim. Voy, mayli. Yo'q, hammaga salom, do'stlar. Ну, o'zlari to'g'irlashadi. Ideal chiqdi. Yo, hey yo, do'stlar, hammaga salom. Bugun biz premyera olamiz. Anchadan beri yo'qolib ketdim, 4 oygani. Hop, ungacha ancha ishlar bo'lib ketdi. Shuning uchun video olyapman. Hop. Bizda premyera. Xullas, bizda premyera, avval esa reklama. Yo, mana do'stlar. Mana shu men YouTube'ga qaytardi deyim. Yo'q, qaytarmadi, lekin do'stim, obuna bo'linglar. Mana sizlarda bunday turgan bo'ladi. Obuna deb. Keyin bunday bosasizlar va bunday qilasizlar va hammasini bosib qo'yasizlar va eng oxirgi videosiga endi bizning doim anavimiz nima bo'ladi? Xullas, eng oxirgi anavisiga hozir oxirgisiga nima deb yozib qo'yasizlar? Oppoq negr. Keyin mana bunday qilib qo'yasam. Va bunday. Bo'ldi. Va mana qanaqadir sandiq topib olamiz. Uning ichida esa loy bo'ladi. Premyera o'z nihoyasiga yetadi.